Mana shu hozir siz aytayotgan sa'y-harakatlar, bu yangi dasturlar, loyihalar hammasi katta mablag' talab qiladi, to'g'rimi? Hozir mana Markaziy Osiyodan kimki kelsa va shu hududga birinchi navbatda Amerika hukumati bilan Rossiyaga qo'yilgan sanksiyalarning ta'siri haqida gaplashilyapti. Bilamiz, mana yaqinda Qozog'istondan katta delegatsiya keldi, Tojikiston, Qirg'izistondan ham. Ya'ni biz qaysidir jihatdan yemagan donimiz uchun to'layapmiz hozir. Rossiyaga siz sanksiya qo'yapsiz, biz Rossiya bilan yaqindan iqtisodiy aloqadamiz, hamkorligimiz bor, bizneslarga zarar yetyapti va endi bizga yordam bering deyapti. Va men o'zim yaqinda Toshkentda bo'lganimda AQSh elchisi Daniel Rosenblum bilan gaplashganimda ham undan shu haqda so'radimda. Ya'ni sizning strategik sheriklaringiz bu yerda O'zbekiston masalan aziyat chekadi. Bu deylik o'zi aralashmagan jarayonlardan siz yordam beramiz deyapsiz, lekin konkret nima taklif qilyapsiz deb so'raganimda u ham hozir siz sanab o'tgan vazifa va masalalarni tilga oldi. Ya'ni bizneslarni jalb qilishimiz kerak, O'zbekistonda biznes sarmoyani oshirishimiz kerak degan. Rossiyaga qo'yilgan sanksiyalar ta'sirida O'zbekiston qancha zarar ko'ryapti? Albatta, bu nafaqat O'zbekiston, hamma davlatlar ham zarar ko'rishi, bu tabiiy holat, chunki bu davom etayotgan bu voqealar albatta iqtisodiy aloqalarni yaxshi yo'lga qo'ygan mamlakatlarda uchun juda ham bir og'ir zarba bo'ladi. Lekin O'zbekiston bu bo'yicha o'zini chora-tadbirlarini ko'rgan. O'zbekiston boshqa davlatlar bilan iqtisodiy hamkorligini ham hozir kuchaytirib boryapti. Albatta, u Rossiya Federatsiyasi bilan bizda juda ham katta bozor, 7,5 milliard dollarlik bizning aloqalarimiz bor. Buni 10 milliardga yetkazish rejalari ham qo'yilgan. Undan tashqari bizning hamyurtlarimiz u yerda mehnat faoliyatini olib boradi. Albatta, bu juda ham og'ir bo'lishi mumkin. Lekin biz juda ham nima deydi? Ishonch bildiramiz, bu voqealar tezroq tugaydi va bu jarayon o'z yo'liga tushib ketadi. Birinchidan, ikkinchidan baribir ichkarida O'zbekistonda o'zini ichida ish joylarini yaratilishi, odamlarimiz qaytib kelayotgan odamlarimiz uchun yangi ish o'rinlari, mavjud ish o'rinlariga ishga joylashtirish, mehnatni har xil turlari bilan ularni jalb qilish, ularga sharoitlar yaratib berish bo'yicha juda katta ishlar olib borilyapti. Birinchidan o'zimizni mustahkam bo'lishimiz kerak-da. Shuning uchun endi baribir Rossiya bilan biz bog'liqlik joyimiz bor, buni hech kim inkor qilmaydi. Lekin biz nima deydi, tezroq yo'lga tushib ketishini nimasidamiz. Mart, aprel oylarida o'ziga xos bir vahima bor edi. Ya'ni millionlab odamlar qaytishi mumkin, biz nima qilamiz degan. Lekin mana hozir iyun oyining o'rtasiga kelib qarayapmizki, u darajada ko'p migrantlar qaytmayapti. Lekin O'zbekistonning va Rossiyaning to'qimachilik sanoatida ham hamkorligi juda ham katta, to'g'rimi? Bu hamkorlik hozir qay ahvolda? Hech qaysi hamkorlik yo'nalishlarimiz to'xtab qolgani yo'q. Rossiya bilan hozir bo'lyapti. Nafaqat Rossiya, Markaziy Osiyo, hozir aytib o'tganimdek, Markaziy Osiyo barcha davlatlari bilan iqtisodiy hamkorligimiz hammasi mustahkam davom etyapti va o'ylaymanki, bu to'xtab qolmaydi. Menimcha, bu hammasi o'ylab ko'rilgan. Hukumat a'zolari, vazirliklarimiz tez-tez bir-biriga borib kelib, ular kelyapti, biz vakillarimiz borishib, bu hamkorlikni hech qachon susaytirmaslik bo'yicha choralarni birgalikda ko'rishyapti. Bu hukumatimiz oldida turgan eng katta masalalardan biri. Va mana hozir endi Amerika rasmiylari bilan muloqotlaringizda bu sanksiyalar rosti bilan sizga qanchalik katta zarar yetkazyapti, biz nimalarni bilishimiz kerak deb so'rashganda nima deb javob beryapsiz? Men o'ylaymanki, bilasizmi, sanksiyalar e'lon qilinishi balkim qandaydir bir ma'noda to'g'ridir. Lekin umuman olganda bu xalq uchun juda ham eng noqulay bir variant deb hisoblayman. Chunki sanksiyalar e'lon qilingandan keyin albatta birinchi navbatda xalq, o'sha davlatlarda xalqlari aziyat chekadi. Shuning uchun tezroq bu sanksiyalar tugatilishi, sanksiyalar bekor qilinishini tarafdorimiz biz va hammasi izga tushib ketishi tarafdorimiz. Gender tenglik masalasi bu juda ko'p tilga olinadigan konsepsiya. O'zbekiston birinchidan bu konsepsiyani allaqachon tan olgan va ba'zida O'zbekistonda gender tenglik bo'lishi mumkin emas deb ba'zilar bahslasha boshlaganida, masalan, o'zim ham jurnalist sifatida eslatamanki, kechirib qo'yibsiz, bu O'zbekiston mustaqil bo'lganidan keyinoq tan olingan qadriyat. O'zbekiston qonunlarida bu narsa muhrlangan allaqachon, lekin amalda baribir mana sizdan ko'proq eshitamiz. Yana bir o'ziga xos bir kichik doira bor, bu masalani eslatib turadigan va bu borada O'zbekiston ishlashi kerakligini ta'kidlab turadigan. Lekin jamiyatdagi bahs munozaralar oq va qoranaylarda bu borada hali ham va ko'pincha bu masalani dindorlar muhokama qilayotganini eshitamiz va erkaklar, ya'ni ayollarning ovozi bu bahs munozaralarda deyarli eshitilmayapti.
Nima uchun? Yo'q, bu fikringizga do Bahorxon qo'shila olmayman, chunki bir xilda erkaklarda ichida gap bo'ladiki, namuncha gender tengligini ko'p gapiryapsizlar. Bizning fikrimizcha bu oshib ketyapti shekilli degan fikr ham bo'ladi. Chunki ayollar juda faol bugun. Juda ham faol. Mana bugun men internetga kirib yangilikni o'qidim. Yana bir oliy ta'lim vazirligiga ham vazir o'rinbosari ayol tayinlanibdi. Bundan oldin kommunal xizmat vazirligiga ayol tayinlangan edi. Ya'ni ayollar juda ham faol va bo'layotgan va har xil voqealar bor. Mana shu ayollarimizni hayotiga oid bo'ladi, turmushiga oid bo'ladi, oilaviy sharoitiga oid yoki bo'lsam jamiyatdagi o'rin tutgan o'rniga oid. Bunda birinchi navbatda muhokamaga ayollar chiqishadi. Ayollar chiqadi. Lekin sizning gapingizda ham jon bor, erkaklar ham faol bu bo'yicha. Meni misol uchun shaxsiy sahifamni olib o'qiydigan bo'lsangiz, ko'proq erkaklar o'qir ekan bizga. Bu qo'rqinchli izohlar, ochig'i. Qo'rqinchli izohlar, lekin o'sha izohlardan ham masalan, men shaxsan o'zim xulosa qilaman. Nimani ustida ishlash kerakligiga o'zimga bir xulosalar olib olaman. Mayliga qandaydir bir odamni misolchi xafa qiladigan izohlar ham bo'lishi mumkin. Lekin men xafa bo'lmayman, chunki hamma odamni ham o'zining kayfiyatiga qarab yozgan payti bo'ladi. Shuning uchun mana shularni o'qigandan keyin odam o'ziga bir qandaydir yo'nalishlar, ish yo'nalishlarini aniqlab olishi mumkin. Hattoki qanday masalalarga ko'proq e'tibor berish kerak. Masalan, men parlament a'zosi sifatida yoki boshqa tashkilotlar qaysi masalalarga to'xtalish kerak? Mana shu bo'yicha bir fikr olishimiz mumkin. Bu ham xalqimizning fikri. Shuning uchun gender tenglik masalasida O'zbekiston to'g'ri, siz aytayapsiz, juda ham hozir qattiq, shiddatli ish olib boryapti. Biz bir nechta qonunlarni qabul qildik, eng muhim qonunlar. Bir necha yillardan beri biz orzuyimiz bo'lgan qonunlarni qabul qildik. Bundan tashqari juda ko'p normativ huquqiy hujjatlar qabul qilindi. Mana bu yil o'zingiz xabaringiz bor, 7-mart kuni prezidentimiz tomonidan ayollarga juda ham chiroyli bir sovg'a bo'ldi. Ikkita farmon, bitta qaror va ayollarga juda katta imkoniyatlar eshiklari ochildi. Mana shu farmon qarorlar bilan. Chunki bugungi kunda ayollarimiz mana hozir reytinglarda oladigan bo'lsak, siz bilasiz, men ham gender komissiyasini raisiman, ham xalqaro reyting indekslar komissiyasini ham raisiman. Reytinglarda agar qaraydigan bo'lsak, O'zbekiston 4 yil oldin ayollarni qarorlar qabul qilish jarayonidagi ishtiroki ayol va siyosat degan bir indeksda, bu parlamentlararo ittifoq tomonidan joriy qilingan indeks, biz 130-chi o'rinda edik 4 yil oldin. Va mana shu ishlarni olib borib, parlament saylovlaridagi ayollarni faolligi, ularni qarorlar qabul qilish jarayonidagi faolligini e'tiborga olingan holda, biz o'sha tashkilotni bahosiga ko'ra bugun 45-chi o'ringa chiqdik. Ya'ni birdaniga keskin ko'tarildik. Ijro organlarida qancha ayollar siz 27%ga yaqin ayollarimiz hozir rahbarlik lavozimlarida ishlashyapti. Bu lekin juda ham kam. Baribir ham ayollarni hozir mana hokim lavozimlariga tayinlash yoki mana vazir o'rinbosari, vazir, mana elchi bir nafar bo'lsa ham chiqdi. Jamoat tashkilotlarining rahbarlari va hokazo. Hozir juda faol mana shu borada ish olib borilyapti. Shu prezident tomonidan tasdiqlangan hujjatlarda ayollarni yetakchilikka tayinlashga alohida e'tibor qaratilgan. Har yili Davlat boshqaruvi akademiyasida biz maxsus 300 nafar ayolni o'qitib, tayinlab, bularni nima deydi, malaka oshirishga vazirlik idoralariga yuboramiz, chet ellarga yuboramiz va ularni rahbarlik lavozimlariga tavsiya qilish jarayonlari bo'ladi. Mana shu bois ham so'rayapman-da, masalan, haqiqatdan ham rasmiy idoralarda ayollar ko'paygan hozir. Oliy majlis a'zolari orasida ayollar ko'p, davlat sektorida ishlaydigan ayollar ko'p, ijtimoiy tarmoqlarda ham ayollar faol. Lekin gender tenglikka kelganda ayollar bu debatlarda yetakchilik qilmayapti baribir. Ular uchun ko'p hollarda baribir erkaklar gapirayotganini kuzatamiz-da, masalan, jurnalist sifatida. Endi bir tomondan masalan siz yoki boshqa qonunchi ayollar aytishi mumkin, bizning hamma bilan ham bahslashishga vaqtimiz yo'q. Har bir vaysaydigan odamga ham javob berish balki arzimaydi deb. Mana Amerikada ham gender tenglik doimiy muhokamada. Abort masalasi, masalan, doimiy tortishuvda shu yerda, mana kecha va bugun ham namoyishlar ketayotgan edi, chunki oliy sud bu masalani qayta ko'rib chiqayapti. Abort huquqlarini hozir Amerikada. Ya'ni bu haqiqatan ham oxiri yo'q. Davomiy bahslashuv, lekin bugunga kelib baribir O'zbekistonda o'sha ayollarning faolligi oshar ekan, aytayotganingizdek, bu masalada ham o'sha yaktilikka erishish uchun O'zbekiston baribir dunyoviy tuzum
va O'zbekiston qonunlari ayollar va erkaklarni teng ko'radi degan pozitsiyani tashviq qilayotganlar orasida ayollar kamligi uchun ham so'rayapman-da. Ayollar ko'payadi. Siz bir kelganimda savol bergan edingiz. Erkaklar saltanati, erkaklar saltanatida bir nafar o'zingiz o'tirasiz. Sizga qiyin bo'lmaydimi degan edingiz. Haqiqatda hozir mana bu saltanatda ayollar ko'paya boshladi va albatta ayollarga bu ham tajriba bilan keladi. Hali muhokamalarda faol bo'lish boshqa, lekin quyi bo'g'inda ayollar juda ham faol. O'sha mahalla darajasida, tuman darajasida ayollarimiz muhokamalarda ko'proq ular so'zga chiqadi. Ular ko'proq gapiradi. Mana hozir har xil masalan qonunlarni muhokamalarga qo'yamiz. Ko'p takliflar ayollardan kelib tushadi va eng qiziqarlisi ko'p takliflar yoshlardan kelib chiqyapti. Tushyapti-da. Oldin mana hozir qonunlarni qabul qilishda biz oldin indamasdan palatala o'zi yoki vazirlikdan tushgan qonun ko'rib chiqilardi. Hozir xalq muhokamasiga qo'yiladi-yu har bir hujjat. Mana shu yerda ayollarning faolligini biz kuzatamiz. Biz albatta buni anaqasini olib boramiz, hisob-kitobini. Qancha kimlar berdi bu takliflarni? Ayollarmi, yoshlarmi, yosh tarkibi bo'yicha qanaqa? Bunga baribir xulosa qilish uchun bu tahlillar kerak bo'ladi. Shuning uchun bu masala ayollar gender tenglik masalasi har bir davlat uchun yagona bir andaza bo'lish kerak emas. Har bir davlat o'zini tutgan o'rni, o'zini urf-odatlari, qadriyatlari, o'zini tarixini e'tiborga olib, o'zini yo'lini tanlab olish kerak gender tenglikni ta'minlashda. Bu degani ayollarni orqaga surib qo'yish emas. Bizning mamlakatimizda mana o'zingiz ko'rib turibsiz, borganingizda ham uchrashyapsiz. Ayollar hozir sekin-sekin oldinga nimalarga chiqishyapti. Aytib o'tishim kerak, endi mana bu borada juda katta e'tibor, mana siz aytayotgan jihatni yaxshilashga nima qilish kerak? Yaxshilash uchun ayollarni faol bo'lib, fikr bildirib, bemalol o'zini erkin tutishi uchun nima qilish kerak? Deganda bilimli bo'lish kerak deb javob bo'lgan. Birinchi navbatda qizlarni bilimiga e'tibor berish kerak va shu o'rinda qabul qilingan prezidentimizning qarorlarida birinchi navbatda qizlarimizni bilim olishlari uchun teng imkoniyatlar yaratish, teng imkoniyat degan narsa bu qonunlarda bor, lekin amaliyotda u narsa yaxshi qilinmayotgan edi. Shuning uchun oliy o'quv yurtlariga kirish bo'yicha kvotalar ajratildi, alohida kvotalar. Bunda ayniqsa eng mana qishloq joylardagi oliy o'quv yurtlariga yangi yo'nalishlar berildi. Bu faqatgina o'qituvchilik yoki tibbiyot xodimi yoki bo'lmasam ananaviyda endi ayollar uchun ananaviy bo'lgan kasblar emas, balki boshqa yo'nalishlar, injener, programmist, qishloq xo'jaligi va hokazo boshqa yo'nalishlardagi kasblarga, bakalavriat yo'nalishlariga qo'shimcha kvotalar ajratildi aynan qizlar uchun. Bundan tashqari mana qizlarimizni bir xilda kam ta'minlangan oilalardagi qizlar o'qishga kiradi, lekin kontrakt pulini to'la olmaslik holatlari bor edi. Mana shularda ham mana bu yilda o'zida 2000 nafar qizlarimizga kontrakt pullari davlat tomonidan qoplab berilyapti. Magistratura mana qizlarda keyingi o'qishi har doim qop ketardi. Mana bakalavr bo'lding, endi bo'ldi. Bu yog'iga turmushga chiqasan, bolali chaqali bo'lasan, nima keragi bor? Yana u pullik ekan degan gap bo'lardi. Mana shularni e'tiborga olib, qizlarimizni bilimini mukammal bo'lishini istagan holda magistraturani hamma bu kam ta'minlangan bo'ladimi? Daromadi yaxshi oiladan chiqqan qizlar bo'ladimi? Ularni magistraturasini mablag'i ham kontraktini puli davlat tomonidan to'liq qoplab beriladigan bo'lindi. Undan tashqari qizlarimizni ilm-fanga ayollarni qiziqtirish maqsadida ilm-fan yo'nalishi bo'yicha ham alohida grantlar ajratiladigan bo'ldi. Hattoki har yili 50 nafar qizlarimiz chet ellarga yuborilib, ilm-fan bo'yicha ilmiy tadqiqotlar olib borishga, aniq fanlar bo'yicha o'zini qiziqqan yo'nalishlari bo'yicha, demak, ular chet ellarga stajirovkalarga yuborilishi ham davlat dasturiga kiritildi va mablag' bu bo'yicha ajratildi. Birinchidan, qizlarga bu faol bo'lishi uchun, gender tenglikni biz haqiqatda amalda ta'minlashimiz uchun, mening fikrimcha, qizlarimizni bilimiga e'tibor berishimiz kerak. Har bir davlat o'zi baribir o'shani shakllantiradi, deyapsiz. O'zbekona gender tenglikni siz o'zingiz masalan, kelasi 5 yilda qanday tasavvur qilasiz? 2027 yilda O'zbekiston qayerda bo'ladi bu borada? Mana bilasizmi, biz 2030 yilgacha bilasiz, Birlashgan Millatlar Tashkiloti tomonidan barqaror rivojlanish maqsadlari tasdiqlangan 17 ta, 16 tasi O'zbekiston uchun dolzarb hisoblanadi. Bizda dengiz bo'lmaganligi uchun bittasini chiqarib tashlaganmiz. Shularda 5-chi maqsadi bu gender tenglikni ta'minlash. Mana shu 5-chi maqsad bo'yicha O'zbekistonda juda ko'p hujjatlarni hozir aytib o'tdim. Parlament yuqori palatasi tomonidan
gender tenglikka erishish bo'yicha strategiya tasdiqlangan. Strategiya tasdiqlanib, bu quruq hujjat emas, uni hamma indikatorlari belgilab chiqilgan. Indikator deganimizda har bir yo'nalish bo'yicha o'sha ayollarni, masalan, parlamentdagi o'rni yoki ayollarni salomatligi masalasi yoki bo'lmasam ayollarimizni nodavlat notijorat tashkilotidagi o'rni yoki ayollarimizni ta'limdagi o'rni har xil yo'nalishda juda ko'p 200 dan ortiq indikatorlar ishlab chiqilgan. Biz komissiyamizda o'zimiz o'sha gender tenglikni ta'minlash komissiyamizda shu indikatorlarni respublika darajasida, viloyat darajasida, tuman darajasida, mahalla darajasida bajarilishini tahlil qilamiz va tegishli ijro organlarini hisobotga chaqiradigan amaliyot hozir joriy qilganmiz. O'ylaymanki, hozir juda chiroyli iborani ishlatdingiz, Nabohorxon. O'zbekona gender tenglik deb. Biz hamma narsani g'arbdan shunday olib andoza qilib, gender tenglik shu ekan deb o'zimizda qo'llashimiz mutlaqo noto'g'ri bo'ladi. Hozirgi aytganimizdek, bizda baribir oilaviy qadriyatlar bor. Baribir bir-biriga hurmat, bu qadimdan shakllangan va ko'p g'arb mamlakatlari havas qiladigan yo'nalishlar bor-da, endi urf-odatlarimiz bor. Shuning uchun gender tenglikda mana shu narsalarga ham e'tibor berish kerak. Va biz o'ylaymanki, 2030-yilgacha kutib o'tirmaymiz. Biz o'zimizga maqsad qo'yganmiz 26-yilgacha, 2026-yilgacha asosiy haligi eng katta muammolarni hal qilish va ayollarimizni birinchidan bilimi darajasi, kasbga o'qitish masalasi, ish joyli qilish masalasi, oilada tutgan o'rnini yaxshilash uchun oilaviy sharoitlarni yaxshilash, uy joy bilan ta'minlash masalalari, oilaviy zo'ravonliklar bor. Mana shu zo'ravonliklarni batamom bartaraf qilish masalalari, mana shularga katta e'tibor berib, aniq natijalarga erishmoqchimiz. Lekin hech qachon bironta masalani butkul hal qilib bo'lmaydi. 30-yilda ham hal qilib bo'lmaydi. Hali biz siz bilan yana yangi masalalar paydo bo'ladi. Hali xudo xolasa ko'rishadigan bo'lsak, xudo xolasa umr bersin xudoyim. Ana shu 30-yildan keyin ko'rishadigan bo'lsak ham hali oldimizda dunyoni ishi turganligini, hattoki shunday qudratli Amerika Qo'shma Shtatlarida ham gender tenglik masalasida bir qanchadan qancha muammolar turganligini biz yana davom ettirishimiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun hech qachon bu jarayonlar to'xtab qolmaydi. Mana oxirgi o'zim sizdan eshitdim va yana boshqa ba'zi ayol hokimlardan ham yoshga e'tibor berila boshladi va bu yaxshi, chunki ayollar deganda masalan 30 yoshgacha emas, ya'ni hayotdagi barcha ayollar hisobga olinishi kerakdi. O'zi mana O'zbekistonda mart oyida bo'lganimda HumanWiz hamkorimiz bilan muloqot qilganimizda o'sha yerda bir masalani ko'tardim. 30 dan keyin O'zbekistonda ayollarga deylik e'tibor pasayishi, ular endi faqat oila bilan shug'ullanishi kerak, ishga qaytish qiyinlashadi. Bilim olmoqchi bo'lsa, bu qiyinlashadi. Yaxshi ishga, ya'ni lavozimlarga ko'tarila olmaydi, chunki farzandlari bor uyda, ularga qarash kerak degan bir yondashuv shakllangan. Ya'ni siz mana gender tenglik haqida gapirganingizda qaysi yoshdagi ayollarni nazarda tutasiz? Ya'ni buning ahamiyati bormi siz uchun? Men uchun ahamiyati yo'q. Qiz bola tug'ilgandan keyin kichkina chaqaloqligidan boshlab o'g'il bolani ham bu gender tenglik faqat ayollarga e'tibor emas, bu yigitlarga ham e'tibor. Ikkala jins tengligi to'g'risida gapirilyapti. Shuning uchun bitta bola tug'ilgandan keyin tug'ilgan kunidan boshlab mana shu gender tenglik so'zini ishlatmaysiz, lekin uni tamoyillari bor-ku, uni asosiy qoidalari bor. Mana shu bolani ongiga o'g'il bola bo'ladimi, qiz bola bo'ladimi ahamiyati yo'q. U qariya, bir otaxon bo'ladimi, onaxon bo'ladi, uni qadr nimasi yo'q. Mana shu tug'ilgandan boshlab bu narsa ongiga singdirilishi kerak bo'ladi. Buning uchun faqatgina bizda endi o'rganib qolishgan, nafaqat bizda gender tenglik masalasi desa kim shug'ullanadi? Kimdadir vazirlik bor misol uchun, kimdadir qo'mita bor, davlat qo'mitasi, kimdadir hech kim yo'q, nodavlat tashkilotlari bor. Birdaniga o'sha manzilga murojaat qila boshlashadi. Lekin meni fikrim bo'yicha gender tenglik masalasi bilan hamma shug'ullanishi kerak. Har bir tashkilotda, bu batamom erkaklar ishlaydigan tashkilot bo'lsa ham, gender tenglik masalalari bilan u yerda ham shug'ullanish kerak, chunki ularni ham oilasi bor, ularni ham qizlari bor. Ular bu narsaga tayyor bo'lish kerak. Shuning uchun birinchi o'sha maktabgacha ta'lim, oila, maktabgacha ta'lim, maktab, keyin oliy o'quv yurti, keyin ish joylari. Ish joylarida bu ishlar olib borilishi kerak. Siz aytayapsiz, qandaydir ma'noda qizlar hayotdan chiqib qoladi. To'g'ri, ayniqsa O'zbekistonda, ayniqsa Markaziy Osiyo davlatlarida shunday holat bor, chunki qizlarimizni 18-20 yoshdan keyin qizlar turmushga chiqadi va o'qishi to'xtab qolishi mumkin. Yoki bo'lmasam o'qishini davom ettirib olganda ham keyin ishga chiqmasligi mumkin, 3 ta 4 ta farzandli bo'lgandan keyin. Mana shu masalada O'zbekistonda buni ham biz e'tiborga oldik. Mana yaqinda qabul qilingan o'sha prezident hujjatlarida biz masofaviy o'qish jarayonlarini amaliyotga tatbiq qilyapmiz. Ya'ni qizlar oliy o'quv yurtida o'qiydigan bo'lsa,
u masalan o'qishga bora olmaydigan bo'lsa masofadan o'qishi mumkin. Hech qanday oldingidek bir yilga akademik otpuskalar olish shart emas. Masofadan o'qishi mumkin. Yoki bo'lmasam oliy o'quv yurtlarining qoshida maktabgacha ta'lim tizimi tashkil qilyapti. Bolalarga qarab turadigan markazlar tashkil qilyapti oliy o'quv yurtlari. Bolasini u yerga berib, o'zi o'qishini o'qib chiqib nima qilishi mumkin. Ya'ni qizlarimizni nima qilib bo'lsa ham oliy ta'limga yoki bo'lmasam bilimli qilishga e'tibor bor. Ayollar ishdan chiqib qoladi degan fikr to'g'ri, bu misol uchun o'qituvchi bo'lib ishlasa yoki o'sam tibbiyot xodimi bo'lsa yoki davlat idoralarini bir boshqaruvlarda ishlayotgan bo'lsa, albatta bu qandaydir muddatda chiqib qolishi mumkin. Farzandlar bahonasida. Lekin agar ayol ishlab chiqarishda ishlaydigan bo'lsa, uy mehnati degan narsa joriy qilindi va bu mehnat stajiga kiritiladigan bo'ldi. Hattoki pilla bilan, pilla yetishtirish bilan shug'ullanadigan ayolda bir oy pilla bilan shug'ullansa, bir yillik mehnat staji yoziladigan tartiblar joriy qilindi. Ayollar bemalol hozir uyda o'tirib, uyiga ish olib, korxonaga topshirib, uyda o'sha mehnat staji ham ketadi, oyligini ham olib o'tirish imkoniyatlari bor. Albatta, meni bu gaplarimni eshitib, masalan, hamma nima qilishi mumkin, e'tiroz qilishi mumkin, oyligimiz kam, to'g'ri, buni hammamiz bilamiz, oyliklar hali yetarli darajada emas. Lekin bu borada hozir jarayon ketyapti. Ya'ni oyliklarni oshirish, munosib oylik to'lash, ularni ijtimoiy himoyasiga e'tibor qilish. 1 millionga yaqin ayollarga o'tgan yili yordam berildi. Ya'ni bular nafaqat pul shaklida emas, pul shaklida ham beriladi, lekin ko'proq ularni kasali bo'lsa davolash, operatsiyasini qilib berish, ularni kasbga o'rgatish, ularga qandaydir har xil turdagi yordamlar. O'zbekistonda islohotlar dasturi e'lon qilinganiga mana 5 yil bo'ladi bu yil. 2017-yilda prezident Mirziyoyev buni e'lon qilgan edi va keyin o'sha yili sentyabrda Birlashgan Millatlar Tashkiloti minbaridan turib bu haqda gapirganidan keyin O'zbekistonga nisbatan e'tibor yana ham jiddiylashgan va haqiqatan endi o'sha hozir mana hukumat faxr bilan aytadigan yangi O'zbekiston o'z sahifasini ochdi degan bir bayonotlar yangragan edi o'sha paytda xalqaro minbarlarda. Hozir mana qo'shni Qozog'istonda shunga guvohmiz. Qozog'iston hozir o'zining yangi islohotlar dasturini e'lon qildi va bu yerdagi muhokamalarda endi umuman Markaziy Osiyo haqida gap ketganida asosan mana shu ikki mamlakat tilga olinadi va O'zbekiston shu paytgacha nimalar qila oldi va endi Qozog'iston undan qanchalik o'rnak olishi mumkin yoki Qozog'iston endi qaysi yo'ldan boradi degan qiziq bir savollar yangrayaptida. Mana o'zingiz mana shu o'tgan 5 yilni sarhisob qilganingizda boya aytgan xulosalarim, ya'ni O'zbekistonda islohotlar to'xtagani yo'q, O'zbekiston o'sha yo'ldan qaytgani yo'q, lekin sekinlashdi va ayrim jabhalarda balki to'xtab ham qoldi. Masalan, siyosiy islohotlar, sistematik islohotlar juda ham sust degan xulosalar bordi. Siz mana shunday deylik, tanqidlarga yoki afsuslanarli hol hozir deyotganlarga nima degan bo'lardingiz? Men hech qanaqangi bu afsuslanishga asos yo'q, hojat yo'q degan bo'lardim. Chunki siyosiy islohotlar ham, iqtisodiy islohotlar ham, ijtimoiy yo'nalishdagi islohotlar ham kuchaysa kuchayaptiki, kamayayotgani yo'q. Faqatgina o'sha paytda nima uchun hammani tilida bo'lgan? Chunki qandaydir bir tekis islohot ko'zga ko'rinmagan bir davlatda birdaniga shu yangiliklar e'lon qilinganda ochilish e'lon qilinib hammaga gapirish mumkin. Shuning uchun hammani tiliga tushgan. Lekin hozir hamma o'rganib qolgan shunga. Hamma o'rganib qolgan. O'rganib qolganligi uchun islohot bo'lmayotgandek tuyulyapti. Lekin o'sha birinchi kunda qanday shiddat bilan e'lon qilingan bo'lsa, bir sekund ham to'xtagani yo'q. Va bu shijoat, bu haligi nima energiya hech qanaqangi to'xtab qolgani yo'q. Bu davom etyapti. Aytib o'tishimiz kerak, o'sha harakatlar strategiyasi 5 yillik sarhisob qilganda bu juda ham ko'p ish qilinganda, juda ko'p ish qilingan. Lekin kamchiliklar ham ochilib ketgan. Juda ko'p kamchiliklar ochilgan va aytib o'tishimiz kerak, hamma sohada kamchilik bor. Hamma sohada hech kim bundan ko'z yumayotgani yo'q. Shuning uchun mana shu birinchi 5 yillikda bu asosan poydevori yaratildi. Mana shu mustahkam poydevori yaratildi islohotlarni olib borishga. Mana endi bizda hozir taraqqiyot strategiyasi e'lon qilinib, taraqqiyot strategiyasi doirasida juda ko'p hozir hujjatlar qabul qilinyapti. Nafaqat hujjat, endi bu qonunlar, boshqa hammasi bo'ladi, lekin umuman olganda amaliyot, amaliy ishlar juda ko'p bo'lyapti. Eng asosiy inson qadri. Mana inson qadri, insonni rozi bo'lishi asosiy bir g'oya qilib ilgari surilgan. Shuning uchun har bir insonni eshitish,
muammosiga quloq solish va uni hal qilish va aytganingizdek odamlarni o'zini safarbar qilish mana shu jarayonlarga. Shuning uchun oldimizda juda ham ish ko'p turibdi. Mana hozir aytganingizdek bu investitsiyalarni olib kirishdan manfaatdor bo'lishimizni asosiy maqsadi ham odamlarimizga ish o'rinlarini yaratish. Bizning eng katta muammoli masala ish o'rni. Agar ish o'rnini yaratadigan bo'lsak, odamlarga munosib oyliklarni to'lab beradigan bo'lsak, odamlarni qolgan har xil mayda-chuyda o'sha maishiy va boshqa oilaviy turmush darajasida bo'layotgan muammoli kelishmovchiliklar o'z-o'zidan bartaraf bo'ladi. Hech bo'lmaganda 50% bartaraf bo'ladi degan hisobda hisoblaymiz. Endi islohotlarda baribir ko'proq iqtisodiy taraqqiyotga urg'u berilyapti. Bu aniq va mana qo'shni Qozog'istonda ham yillar davomida shuni eshitar edik. Birinchi navbatda mamlakat rivojlanib olishi kerak, odamlar to'q bo'lishi kerak deb. Lekin mana oradan yillar o'tib Qozog'iston ham tushunib yetdiki, siyosiy islohotlarsiz, strukturaviy o'zgarishlarsiz baribir o'sha o'zi xohlagan to'qlikka erishib bo'lmas ekan, barqarorlikka ham erishib bo'lmas ekan degan bir tushuncha asosida mana hozir endi u yerda referendum o'tdi, konstitutsiyaga o'zgarishlar kiritilyapti. O'zbekistonda ham konstitutsion o'zgarishlar haqida o'zgarishlar qilish kerakligi haqida eshityapmiz. Bu endi alohida mavzu, alohida suhbat bo'ladi, lekin bilasizmi, mana bu yerdan borganlar, masalan, o'sha mart oyida o'tgan xalqaro investitsiya forumida men o'zim gaplashgan g'arbliklar kuzatishchi, ular aytishyaptiki, O'zbekistonni o'sha konfetdek yaltiroq qog'ozga o'rash shart emas aslida, lekin hukumat negadir shunga ko'proq harakat qiladi, negadir ko'proq tashviqotga e'tibor beradi. Lekin O'zbekistonning hozirgi ahvoli, real ahvoli aslida yomon emas, normal juda ham. Ya'ni O'zbekiston yuzlashayotgan qiyinchiliklar, u boshdan kechirayotgan jarayonlar rivojlanishga harakat qilayotgan har qanday jamiyatda bo'ladi. Ya'ni bu yerda hech kim mukammal O'zbekiston bo'lsin deyotgani yo'q, hatto investorlarga ham u kerak emas, investorlarga bo'shliq kerak, ularga qiladigan ish kerak, to'g'rimi? Ular aynan mana shunday muhitlarni qidiradi. Ya'ni O'zbekistonda baribir islohotlar emas, islohotlar tashviqotiga e'tibor ko'proq, jarayonlarga hali ham e'tibor past degan bir baholar berishadi-da va xalqaro tashkilotlar, ayniqsa o'sha reytinglar chiqaradigan, hatto xalqaro valyuta fondi, Jahon banki va boshqa O'zbekiston bilan yaqinda ishlaydigan, masalan, BMT agentliklari hisobotlariga qarasangiz ham, ular baribir O'zbekistonda siyosiy raqobat yo'qligi, siyosiy maydonda muxolifat yo'qligi, parlamentda muxolif ovozlar, muqobil siyosat taklif qiladigan tomonlarning ovozi baland emasligini baribir hamon kamchilik sifatida ko'radi. Nega hamon O'zbekistonda real muxolifat yo'q deb so'rashganda nima deb javob berasiz o'zingiz? Muxolifat nimaga yo'q? Mana bor-ku, hamma joyda tanqid bo'layapti-ku. Lekin endi bu alohida bir institutsional ravishda tashkil topishi, bu albatta vaqt nuqtai nazaridan menimcha o'zini vaqtini topsa kerak. Hozir bemalol fikr erkinligi, mana internetda o'zingiz ham juda ham har kuni kuzatasiz, o'zingiz hozir ham aytayapsiz, juda ham keskin fikrlar bildiriladi. Bu parlamentga ham, misol uchun rahbariyatga ham, hukumatga ham va hokazo. Endi bu mana shuni o'zi muxolifat emasmi? Xalqni o'zi ham muxolifat bo'lishi mumkin. To'g'rimi? Yaqinda bir ekspert aytdiki, bilasanmi dedi, O'zbekistonda ijtimoiy tarmoqlardagi omma muxolifat. Mana shu muxolif fikrlar, muxolifat emas, odam umuman olganda rivojlangan mamlakatda ham internetini ochib ko'ring, hattoki eng rivojlangan, hamma yo'g'i to'q mamlakatda ham o'zini anaqa xalqini norozichiligi bo'ladi. Bu normal holat deb hisoblaymiz. Endi men o'zi mana muloqotlarimda ko'p eshitaman, ayniqsa viloyatlarga borganimda, ular masalan aksariyat odamlar prezident Mirziyoyevni yoqtiradi, undan rozi. Bu aniq, qayerga borishingizdan qat'iy nazar. Hatto islohotlar yaxshi ketmayapti deydiganlar ham prezident Mirziyoyevni maqtaydi. Bu ularning samimiyligini sezasiz bundan. To'g'ri. Va ular oldingiga qaraganda kamchiliklarni ochiqroq gapira oladi, o'zini dardini oldingiga qaraganda yaxshiroq tushuntira oladi. Shu bilan birga aytishadiki, baribir bizning ovozimiz yetib bormayapti tepaga, debdi. Endi mana O'zbekistonda tepa qayer hozir? Tepa pastga tushgan hozir. Mana hozir agar kuzatsangiz ommaviy axborot vositalarida har bir vazir, har bir haliki oliy sud raisi bo'ladimi, prokuror bo'ladimi, bosh prokuror yoki vazir bo'ladimi, ular pastga tushgan. Hozir unaqa tepa past degan tushuncha, hozir mana shu tepa past bo'lmasligi uchun prezident Mirziyoyev hozir hammani pastga tushirgan. Hamma pastda ishlasin degan. Ya'ni dardimni prezident eshitmasa hal bo'lmas ekan deb yurganlarga nima deysiz? Eshitish imkoniyati juda ham ko'p.
bemalol murojaat qilishi mumkin. Hech kimga eshik yopilgan emas. Hamma murojaat. Lekin nimagadir mana shu internetda yozadiganlar ham qanaqadir boshqacha bir o'ziga nom qo'yib olib yozishadi. Ochiq muloqotga chiqish kerak, ochiq gapirish kerak. Qaysi idoraga e'tirozi bo'ladigan bo'lsa, bemalol kelsa, meni ishonchim 100% komil, hech qachon ular itarib tashlanmaydi. Ular eshitiladi, ularga albatta javob beriladi. Chora ko'riladi yoki bo'lsam asossiz bo'lsa asoslab beriladi u murojaati. Shuning uchun unaqangi haligi u odam eshitmaydigan odamlar alohida yu bu yoqdagi odamlar alohida degan fikr mutlaqo noto'g'ri. Hozir borsangiz bemalol ko'chada kim nima xohlasa gapirishi mumkin. Hech kim ularni og'zini yopmaydi. Shu savolni berishdi hozir bir ikkita anaqa jurnalistlar to'g'risida ta'qib qilinadi boshqa. Ta'qib qilinishi u jurnalistik faoliyati bilan bog'liq emas. Javob berdik chunki u boshqa bir moddalar bilan ular masalan qandaydir muayyan hollar haqida so'rashgan demak sizdan so'rashgan shuning uchun shu lekin qolgan mana tanqidlar bor boshqa bor hech kimga hech qanaqangi ta'qib qilinmaydi. O'zbekistonda 3 oy yurib kelgan jurnalist bilan gaplashdi. Muloqotimiz hozirgina mana efirga ketdi. Sheryl Rid degan taniqli yozuvchi, kitoblar muallifi u aytayaptiki aslida O'zbekistonda hozir aynan masalan matbuot erkinligi haqida gaplashadigan bo'lsak, deyapti, imkoniyatlar bor. Jurnalistlar o'zlari his qilishmayapti, ular qancha kuchga ega ekanini hali ham. Albatta ular professionallashishi kerak, o'quvini oshirishi kerak. Boshqa tomondan hukumat ham oddiy ishlar qilishi mumkin imkoniyatni ochib berish uchun. Ya'ni o'sha nazoratni, doimiy nazoratni bekor qilish kerak. Jurnalistlarga nisbatan ta'qib va bosimlar bas qilinishi kerak. Masalan, davlat xavfsizlik xizmati blogerlar va jurnalistlarni tinch qo'ysin, chunki men kim bilan gaplashmay, ular shundan noladi deb aytdi. Mana shu bahorda o'tkazgan o'z izlanishlarida suhbatdoshlari unga shuni aytishganda, ya'ni o'sha boya aytganimdek, tashqaridan borganlar uchun ko'p narsa O'zbekistonda normal ko'rinadi, chunki O'zbekiston o'zgarishga harakat qilayotgan mamlakat, yashashga harakat qilayotgan mamlakat. Lekin muayyan masalalar muhokama qilina boshlaganda e'tibor o'sha muayyan holatlarga qaratiladi va xulosalar aynan o'shalarga qarab qilinadi. O'sha bitta ikkita holat bo'ladigan bo'lsa, shunaqangi bir qanaqadir tushunmovchilik bo'ladigan bo'lsa, butun holat shunday deb baholanadi. Mana shu noto'g'ri narsa. U har bir jamiyatda, har bir davlatda bo'ladigan bitta yarimta holat bo'lishi mumkin. Lekin masalan, o'sha demokratik harakatlar qilib muvaffaqiyatlarga erishgan mamlakatlarga qaraydigan bo'lsak, u yerda hamisha baribir matbuotga tegmaslik kerak. Jurnalistlar to'g'ri, ular har doim ham haq bo'lmasligi mumkin, lekin ularni tinch qo'yish kerak. Ular o'zlari yo'lini topguncha ularga baribir imkoniyat berilishi kerak degan yondashuv bor-da. Masalan, chegara bilmas muxbirlar tashkilotini olasizmi yoki jurnalistlarni himoya qilish qo'mitasini olasizmi? Ular aytadiki, jurnalistika muqaddas, tegmay jurnalistikaga. Masalan, siz 99% jurnalist erkin ishlash uchun imkoniyat yaratib qo'ygan bo'lishingiz mumkin, lekin 1% jurnalistga xalal berayotgan bo'lsangiz ham katta minus siz uchun. To'g'ri. Ya'ni O'zbekistonga qarab baho beriladi. Shuning uchun O'zbekiston bu jarayonda masalan hozir juda katta bilasiz o'zgarishlar bo'lyapti. Balkim jurnalistlarimizda o'zida ham qandaydir bir tajriba yetishmas. Balkim o'sha idoralar, o'sha tegishli idoralarda ham mana shu jurnalistlarga bo'ladigan munosabatida ko'nikmasi yetishmas. Yangilikka unchalik ko'nika olmayotgandir. Shuning uchun bu jarayon, lekin bu jarayon boshlangan, orqaga qaytish bo'lmaydi. Siz aytayotgan mana shunday batamom erkin batamom erkin faoliyat ko'rsatadigan jurnalistlar uchun albatta u imkoniyatlar yaratilyapti ham hozir bundan keyin ham yaratiladi. Endi erkinlik hech qachon berilmaydi, u hamisha so'raladi va olinadi. Bu aniq, masalan, Amerikada ham har kuni jurnalistlar kurashadi buning uchun. Ya'ni har safar kimgadir mikrofon tutganingizda, kimgadir savol berganingizda siz matbuot erkinligi uchun kurashyapsiz, bu aniq. Va shu bois ham balki O'zbekistonda hukumat ham qaysidir darajada o'sha medianing intilishini normal, tabiiy holat deb qarashi kerakdir. Hozir mana shuni eshityapmiz-da, ko'pincha o'zim borganimda ham shuni eshitaman. Menimcha bu normal holat deb qarash boshlangan. Boshlangan. Normal holat deb qarab, ularga doim hisobot berish nimalari joriy qilinyapti. Masalan, ko'rasiz, har doim mana agentlikda, axborot kommunikatsiyalar agentligida u yoki bu tizim rahbarlari o'tirib, har kuni qandaydir masala bo'yicha brifinglar o'tkazishadi. Matbuot anjumanlari, brifinglar bo'layotgan. Bu katta yutuq Toshkent uchun, ochig'i. Xohlagan savolini beradi, xohlagan savoliga javobni oladi. Murojaat qilsa qabul qilinadi. Qandaydir bir bo'lishi mumkin, rahbarlarda vaqti bo'lmasligi mumkin, javob bermasligi mumkin. Bu ham uni misol uchun ish nimalariga bog'liqda endi. O'zbekiston xalqaro ommaviy axborot vositalari uchun qanchalik ochiq hozir? Mana ko'rdik yaqinda siz bizning agentligimizning bir qismi bo'lgan Ozodlik radiosining prezidenti bilan uchrashdingiz.
Jamie Fly bilan qanday ta'sirot qoldirdi? Ya'ni ozodlikka ochiladimi O'zbekiston? Albatta, biz hamkorlik qilishga tayyormiz. Ana shu sizlarni rahbaringiz biz bilan keldi, juda ham uzoq muloqot qildik. Nafaqat men bilan boshqa idoralarga ham borib uchrashdi. Ular biz bilan ishlash katta xohishi borligini bayon qilishdi. Va biz aytdik, shu beradigan axborotlar obyektiv bo'lishi kerak, tekshirilgan bo'lishi kerak. Qanday javob intervyular olish mumkinmi? Marhamat, intervyularni beryapti, ozodlikka beradi mana bizning rahbarlarimiz ham, oddiy fuqarolarimiz ham, hammasi hech qanaqangi bu yerda yopiqlik joyi yo'q. Ya'ni ozodlik borishi mumkin O'zbekistonga. Bemalol. Ular hozir mana qandaydir bir ishonchsizlik bo'lib qolganda, ozodlik va O'zbekistonning o'rtasida ishonchsizlik bo'lib qolgan. Agar mana shu ishonch bir-birimizga ishonch, ya'ni O'zbekiston va ozodlikning o'rtasidagi ishonch yana tiklansa, endi bu tiklanishga harakat boshlangan deb o'ylayman. Albatta, bemalol bizning jamiyatda faoliyat ko'rsatishi mumkin bo'ladi. Katta rahmat.